Selamun aleyküm, hürmetli az dostlar. Barca dostlar, aşuragadan üzümlü selam. Forma raboçi, talepte bana. Her günün törde fadiyom. Evvela selamun aleyküm, yakışın mutlular dostlar. Barca yurttaşlarımızga, Orta Asya memleketindeki dostlarımız, ve haricdeki, misafirdeki dostlarımızga, alengeli selam barca dostlarımızga. Ben bizga yana yangi kirganlarga xush kelibsizlar kanalimizga xursandman. Shu e'tibor qilib kanalimizni kuzatgan turganlar uchun avvalo Allohga hamd sanolar bo'lsin va sizlarga ham hamd sanolar bo'lsin. Hurmatli o'rtoqlar, albatta ertalabda hammamiz musulmon xalqi, hamma xalq ham dinam duo qiladi. Kunim xayrli bo'lsin, yurtim, vatanim tinch bo'lsin, mahalla ko'yim tinch bo'lsin deydi. Dua kılamız, Kudadan soruyemiz, lakin elbette kuruk osmonga qarab oturursuz dua kılıp yaxshi, lakin kuruk oturursuz iş bitmiydi. Ozgina mehnat qilish kerak. Mehnat qilganda ham endi juda bir yotib olib bunaqa, masalan bizning hovlimiz o'rtacha tovarxalarimiz bor. Shu etalab ozgina shu tong sahar vaqtliq turib bomdod namozlarini o'qib bo'lgandan keyin ozgina kirib bir salqin soat 8 gacha 9 gacha ana bir o'ralashib yuramiz. Uhajvat qilib. Natijada shu bog'larimiz gullab yashnaydi. Mana qancha do'stlarimiz telefon qilyapti, a'zo bo'lib o'rganyapman, xursand bo'lishib, men xursandman. Hurmatli o'rtoqlar, hozir bugun yozda 6-chi kuni Farg'ona, Oltariq, Qorason qishlog'i va Tirtir mahallasidan alangali salom. Qadimiy nomi Tirtir. Xudo xolasa, mana uzumlarimiz hozir yozda 6-chi kuni bo'lsa, uzumlarimiz kundan-kun chiroyli qo'shilib boryapti. Bugun xudo xolasa mayda donda tergizamiz. Xudo xolasa bugun ishchilarni aytib qo'ydik. Mayda donlarni bir terib tashlashadi. Chiroyli qilib, xudo xolasa. Bir zamad otalardi va keyin birdaniga yana katta bo'lishi qo'shiladi. Hurmatli o'rtoqlar, o'zimda shu tajribamdan kelib chiqqan holatda shu bizni yarim dashli yer, yarim metrdan keyin o'sha toshlik shog'onlik chiqadi. Hozir endi toshlar ancha odob bo'lgan, lekin dashlik zona. Mana bugun sug'organ bo'lsam, hozirgi 35-40 gradus kunlar, issiq kunlarda ertaga shu paytda yana yerimiz obto yorilib, chiroyli bo'lib, yana suv ichaman deb turaveradi. 3 kun 4 kunda sug'arib turamiz tez-tez. O'sha ko'pchilik so'rabdi, sug'arishda chegarasi bormi? Qancha kundan sug'oriladi? Bu qiyin narsa. Men javob bera olmayman, chunki yeringizda sharoitiga qarab o'sha shunday joylar borki, yer sathi, suv sathi 2 metr, 1,5 metrda suvli joylar bor. Bizda Oltariqimizda uzumchi mahallalarda 2 metrda o'sha kanalni bo'ylari bor, katta Farg'ona kanalini suv sathi juda ham yaqin. Ularga tashkil suv kerak emas. O'zi shunday g'avlab ketaveradi. Agar ularga bir marta suv berib qo'ysangiz, baloga qolat g'avlab ketadi. Chang shor kasallik tushadi, uning uchun har kuni dori tepishingiz kerak. Lekin bizda shu kimda o'sha suv kam suvlik zak suvlari o'sha 10 metrdan pastda bo'lgan yerlarga mazda eng dehqonchilikni qiladigan zo'r yerlar. Sababi zaklik kam bo'ladi. Agar suv serob bo'lsa, tez-tez sug'arasiz. Har sug'arganda o'g'itirib bersangiz, juda ham yer mazza qiladi, o'ziga boshqacha qabul qiladi. Issiqlik normada, tepadan kelgan issiq normada, o'sha o'g'it normada va o'sha tez-tez qabul qiladi. Hozir o'rtoqlar, asosiy masala uzumlarimizda mana 10 kun 15 kundan keyin suv kirishni boshlaydi. Masalan, o'sha hozir chilik uzumlarga pishishni boshladi, rang kirishni boshladi. Mana 3 kun 4 kunmi oldin o'sha video qilganimda albatta o'sha o'g'itlashni ko'rsatgandim. Mana hozir bugun o'sha kecha olmani ko'rsatgandek, mana shu o'g'itlab menda meni praktikamda, tajribamda o'sha sug'arib bo'lgandan keyin meni yerim uklonlikda, uklonni bor ketadi. Suv to'xtagandan keyin yana bitta o'sha ozgina dorini berib qo'yaman o'g'itni. Bu yerda o'sha asosan men ko'proq sulfatamonni hozir aytyapman. Sulfatamon iloji bo'lsa yaxshi narsa. 20-20.5% azot bor va sulfat bor, amoniy bor. Ular o'sha yerni qizdirib beradi hamda yerdagi qurt qumursqalarni o'ltirib beradi. Juda ham yaxshi narsa. Chunki o'rtoqlar o'sha bizda shu uklonli yerlarimizda suvni oqizib, hozir suvarishdan oldin, suv berishdan oldin o'g'itni solib qo'ysam, uklonni zo'r-ku, oqib haligi o'g'itni olib chiqib ketadi oxiriga. Yerda hech narsa qolmaydi. Meni uslubimda, mana hozir suvni yana oqshom
kecha hozir kamina ozgina suv kelgan ekan nasosim va ariqdagi suv yordamida sug'orib qo'ydim. Hozir chilipillab nam bo'lib turibdi yer. Yana o'sha o'g'itni berib qo'yaman. Mana hozirgi kechagi bergan suvim o'sha oldingi suvdan keyingi o'sha yerda betidagi dorini pastga itarib olib tushdi. Endi yana hozir suv qurib qurgan yo'q hali. Ozgina o'g'itni berib qo'yaman. Yana 2-3 kun eriyib turadi. 2-3 kundan keyin yana bitta suvni bostiraman. Aşağı o'g'it o'ziga olaveradi. Masalan, ozgina ketaveradi. Sug'arganda ham bizlar unaqa 2 soat, 3 soat, 5 soat yo 1 kun suv oqmaydi, ezib qo'yadi. Bizda dashlik o'sha kam suv, suvga talabchan yerlarga mana hozir tez-tez oz-ozdan mana 1 soat 1 soatmi, yarim soatmi o'sha masalan 50 metr uzunligi bo'lsa, 1 soat oqib tursin. 25 metr uzunligi bo'lsa, yarim soat oqib tursin suv bo'ldi, shu yetadi. Yarim soat oqib turgan suv, yarim soatda ham hisoblaysiz. Egatda boshidan boshlab turib, oxiriga borganini hisoblaysiz. Oxiriga yetib borgandan keyin 20 minut, yarim soat oqib tursin. Suv kirgan joydan boshidan yarim soatda boshlasangiz, o'zi borguncha yarim soat, 1 soatda borishi mumkin-ku, u oxir qolmay qoladi. Suv borgandan keyin oxiriga o'sha paynov chiqqandan keyin o'sha yarim soatni 20 minut oqib tursa, ana o'sha suv normallik bo'lib bo'ladi. Shuning uchun juda ham sug'orishda ahamiyati ko'p. Kim suv sug'organ bo'lsa, buni foydalarini biladi. Chunki men yoshligimda o'sha 5-sinfda, 6-sinfda yurganda dalada taxtalarni sug'organman, qorimda bor, suvni qanday qondirish kerak, suvni boshi qanday qonadi, oxiri suvga to'ymaydi. Shuning uchun yerlarda oxiridagi daraxtlar bilan yerni boshidagi suvni boshidagi daraxt farqi bor. Sababi oxiridagi kichkina bo'ladi, boshidagi katta bo'ladi. Sababi boshi ko'proq suv ichgan, oxiri to'ymagan bo'ladi. Shuning uchun uzun yerlarda o'sha 50 metrli bog'laringiz bo'lsa, o'sha 25 metrdan bo'lasizmi? 100 metr bo'lsa 30 metrdan bo'lib sug'orsiz, ana dahshat boshqacha bo'ladi. Chunki o'sha kolxoz mahalda yoshligimizda yerlarda 100 metr 100 metrdan o'q ariq olib berardi. O'sha o'q ariqqa tushib turib, bo'lib yana tarqalib ketardi. Masalan, 500 metrli yerlar bo'lsa, 3ga, 4ga bo'linardi 100 metrdan 50 metrdan. Bilsam juda ham ish ko'p ekan unda. Shuning uchun biz ham o'sha yerlarimizni shuna qilib bo'lib sug'arsak zo'r bo'ladi. Shuning uchun bo'shashmaylik. Hozirgi kunda bergan mana shu o'g'itlarni hozir rosa qabul qiladi o'ziga. Qabul qilaveradi. Ozgina-ozginadan. Lekin bunga suv kirib qolgandan keyin o'g'it apasni sirtib qo'yadi, saqlab bo'lmaydi o'zimizni. Eng asosiy chirishi bu chiriydi albatta. Sifati ham zo'r bo'lib turaveradi, lekin transportirovka eksport qiladigan bo'lsangiz, o'sha saqlanish muddatiga ta'sir qiladi. Lekin hozir mana bugun 6-chi bo'lsa yozdi, shu 20-chigacha beradigan berib o'xlab tashlang, lekin tog'li rayonlarda bizdan 15 kun keyin yuradi. Tog'li rayonlarda shu oyda oxirigacha o'g'it bersiz bo'laveradi. Chunki bahori bizdan orqaroqda-ku, ular bo'laveradi. Lekin hozirgi kunda eng dolzarb o'g'itni berganda ham ozginadan, xuddi masalan yozgi kunida yoningizda suv yursa, suvsaganingizda bir piyola ichib olsangiz yuraveradi. Ikki piyola, uch piyola ichsangiz bo'kib qolasiz. Shuning uchun daraxtlar ham bizdan farqi yo'q. O'sha ozginadan suvni berib, suv o'zingizda imkoniyatingiz bo'lsa, bemalol bo'lsa, 3 kunmi, 4 kunda o'sha suvsab oqarib qoladi. Hozirgi kunda suvni bering, chiroyli qilib, normalli qilib ichsin va o'sha suvdan keyin o'g'itni chachib qo'ying, aralashma. Bitta fosfor kechra eriydi-yu, hozir o'sha sulfatamon, azot, silitra, karbamid, machavinalarda endi kaliy bor, aralashtirib, ozgina-ozginadan o'sha egatlarga sepib chiqsangiz, dahshat foyda qiladi, zo'r bo'ladi. Mana hozir ko'rsatganman, yana ozgina ko'rsataman shu o'g'it berishni. Mana hozir bizda suvlar ketyapti, mana. Mana hozir ketyapti. Hozir bular suvlar to'xtaydi. Mana to'xtagan joylari bor. Mana suv nasosimiz bor, bemalol. Xohlagan paytda kulchatirni bitta bosamiz, kelaveradi. Yoki bo'lmasam, ariqda kelib qolsa, ariqdan kelaveradi. Hozir kunda shunaqangi suvni talab qilib mazza qiladiki. Mana. Mana ketdi. Mana o'rtasiga ham ketyapti, ostiga berganim yo'q edi, endi ketyapti o'rtasiga. Mana yonlarida hozir mana bir pastdan keyin suvni to'xtataman va o'sha o'g'it lab chiqaman. Suvni hozir o'tirib chiqaman.
Mana endi o'rmonli o'rtoqlar suvlarni to'xtatdik. Mana biz suv o'zimizni qo'limizda xudoga shukr, ana nimalari kulchatirda o'chirsak to'xtaydi. Mana ariqlar bor endi mana. Ariq bor. Shunga o'sha bir hovuch suvim 1,5 metrga yetar ekan. Tunoguni ko'rsatganman, mana bu yerda aralashma. Sulfa tomon bilan filtra. Ya'ni azot mana ozginadan sep chiqilaveradi. Bismillahirrohmanirrohim. Mana ikki tomoniga soldik, hech qancha ketgan yo'q, dori kelsa 1,5 kilodan ham ketgan yo'q. Mana endi keyingisi mana. Mana. Ha, bu mana bo'lsa sababi hozir masalan 20 metr bo'lsa uzunligi 10 metrga solyapman. 10 metri bu erigani yetadi o'sha. Axir ketaveradi oqvoz. Eritib. Suv kelganda. Mana chunki men o'rtasiga suv berganim yo'q edi, o'rtasiga ham berdim mana. Buni ham topib qo'yaman mana. Ozgina nomiga. Ozgina o'g'it ketdi xolos mana. Bunaqa juda katta partiyadagi o'g'it ketmaydi. Mana hozir. Mana bu qatorga ham mana ozginadan shu 10 metrga boshlanishiga solib qo'ysak, ag'aga shuni eritib oqizib ketaveradi. Bo'ldi. Xudo xolasa. Shu bilan yana bir haftagacha yashab yuraveradi. Mana hurmatli o'rtoqlar, mana oddiy o'g'itlashlarni turlari shu. Ozgina-ozginadan tez-tez qolib turaverasiz. Uni bir xilga odam pulim yo'q deydi, endi cho'ntakka ham bog'liq. Mana o'sha birdaniga bir qop hozir, bir qop o'sha nima ham dori ham 150 ming, 200 ming, 300 ming turadi. Ha, shuni 300 ming puliz yo'q. Ha, siz 5 kilani oling. 5 kilasi 3 mingdan. Masalan mana sulfatomon silitralar 5 kilosi 15 ming bo'ladi. 15 ming olib keling, bugun suvardingiz. Yuqqa qilib shu tuz sepgandaqa bo'lsa bo'ldi. U shartbaz o'zi, o'sha ham juda katta vazifani bajaradi. Yana 3 kundan keyin 15 minglik olib seping. Yana 3 kundan keyin yana 15 minglik oling, 20 minglik oling. Shuni sep qo'ying bo'ldi mana o'sha. Oddiy misol 20 ming, 60 minglik narsani 3ga bo'lib oling. Sizga cho'ntakka, haligi borizga qarab, imkoniyatingizga qarab solasizmi, natijada sizga o'sha bog'i chiroyli bo'lib ketaveradi. Birdaniga bir qop olishim kerak.
Ya bu mesela bir halde alışım gerekti, öyle hani yürümeyiz de. Yani elbette bu çöntekiyen bağlı, herkes şaraydı buladı, kimdadır bağlı buladı, kimdadır yok buladı. Cüdeyen bana şu 15 bin gibi, bu da 10 bin gibi, 3 kilo alayım. 3 kilo hazır, ben 3 kilo sepkenim yok, sepsem hazır, 2 yarım kilo septim şu çocuğu. 2 10 milyon doğrunu alıp, bunda kadar su, daşlık, suda köp talep olan yerler olsa, 10 milyon doğrunu alayım. Şimdi az gana bir koyayım. Yana 3 günden ki 10 milyon doğrunu alayım. Yani siz bunu bağız güllab yaşına dehşet bulup zor bulup uğradı. Bunu bir tane ki şu çünçene alıp salış gereği bas yok. Uşa, kimdir bitti de salıp zor. Bu adamlar bitti de uşağını sosam, köprak sosam tiz pişirdi degenlerse yok. Köp bir tane ki sosayı tamağını ap kaladı, büküp kaladı. Ya kesel buladı tamağı. Ne tamağını leçeğine yakalışız gerek. Çünkü uşa misal kılaydı yapan, tağın daradı tamağı bularken de oylamaylar. Şey az gene bulsa, nemen rava bulsa, asla asla ki doğradı. Benim su verişlik aldığını şey, mesela bizi en profesörlerimiz, Sender Üzümçiliği Mahallesi, su, zak su yakındı. Kem su kılınardı oylardı. Benim başlarda kem su kılıp, sorab, ha kaçan, ha, gülden kegin su var. O neç günde, 10 günde, 15 günde, 20 günde yok karasam. Üzümlerimiz, üzümlerimiz, nemen bulup kedi yaptı. Keltek sorma yaptı, kora özü böyle yaptı. Ya bilsem bizi daşlı köylerde su üzüm bilen eken. Üzümde çeker, suda çekerası yok. Hep 4 gün, 3 gün, 4 gün, 5 gün de su arıp, çıraylık su arıgen diyem, izi be, normal. Şu arı gizden şu 2 karış mı, 20 santimetre, 30 metre nem tipse, şu buna ucu buldu. Sizge şu bir haftaki yet arıgen. Yine bir haftaya 5 günde, yine bitti su da açarsız, her su açken de az genelde oğutlu beri koyarsınız, şu bunlar şu. Yine bu oğutlarda faydası var ki, bana oğutlar kengi ilge, o da hazım kıyandı, hazım kıladı. Kristal bob kıladı. Kengi ilge, şu halette oğutlar tutuyor, bir ilge oğut vermezsen siz üzümeyiz zor bulup bulur. Çünkü yeriz minerallarga boy bulur. Hani oğut gideyim mesela dedi, orsa kadar. O tarih aman boylar, sağ boylar, hani talep daha saat 6 boldu şekli. Hazır burada işçiler kiradı. Meydan tiramız üzümlerdi. Şu jarayım kürsü deme. Aman boylar, maladesi yazıyla. Zavini mani spasibe dargi tavarşi. Kobo yes vaprosi, unas telegram kanali, kanaliyiz, agro blogger uzab, budim atvichat. Kak mojum. Bu talar yana dua kılamız, bitti adam atteyna maladesi tip tez kartını bası yaptı. Şu adamda dua kılamız. Hatta yine 25 gün akıp çıkıyordu. Şu adam da ömrü uzağı bulsun, pülü köpeysin. Hammaga ihson qiladigan bo'lib yursin. Hurmatli o'rtoqlar, rahmat e'tiborlar uchun. Mana o'sha ko'ngil berganlar uchun rahmat. Cho'g'in tashakkur. Ko'ngil berib shu qo'shni mamlakatlardan xat yozyapsizlar, rahmat e'tiborlar uchun. Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston hammaga salom. Biz hammamiz bitta xalqmiz, bitta elat, bitta millat. Aka, uka, opa, singilmiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Maladesi esdan chiqmasin. Xat yozaveringlar, javob beraveramiz. Omon bo'linglar. Hech qilib ko'p gapirib yubormadim, o'rtoqlar. Etalatda chiqib mana uzumlar. Mana shu mana shu maydadonni teramiz. Bugun xudo xolosa. Ana endi uzum 15 günde uzun pişerdi. Bana doğranı soğan miktarı, bana tuz. Sağ mı ki bana? Şimdi çalış şifası buldu bana. Şu kolumdaki bir sıkım nime, bir yarım metreye yeti yaptı bana. Bir yarım metreye. Bana şu mına, hazır bir iri buladı. Halasam erteki soğarışı mümkün. Halasam erteden keyin soğar oraman. Bizge bro sökmeydi, soğarsam su uzundu. Çünkü yarım daşlık bir pasta suda tartık etedim bana. Sap koydum. Orasından endi suğardım. Orasiga su bermeye yetdim. Ekin çekeden beri yetdim. Endi hava ısıp ketdi, bir zapas. Tez yordam bo'ladi. Mana. Mana shunday qilib suvni beraveramiz mana. Ha, orasiga olma ham ekib qo'yganmi? Bu haqida alohida ko'rsatuv qilamiz, xudo xolasa. Mana. Qarang. Mana, dorilar shu holatda. Rahmat e'tiborlaringiz uchun.